Hidoyatullah ve netti yaşıda. İlk bar gül hissini idilamakta. Bundan evvel hidleş hissi onda bulmagan. Hidoyatullah burunsuz dünyaya geldi. O bolalikten başkalardan farklı ekanini sezgan. Bu kamçilik unga ko'plab qiyinchiliklar tug'dirgandi. Odamlarning aziyatlantiruvchi qarashlaridan tortib, og'zi bilan nafas olishgacha. Odamlar ispiri va atir iste'mol qilishardi. Bir-biriga men iste'mol qilgan atir va ispiri yaxshi deb maqtashardi. Xudoga aytardim, sening ishing. U bo'lmasa iseta oladi. Ammo men bunga qodir emasman. Bundan 4 oy muqaddam doktorlar uning burun yo'llarini ochish amaliyotini o'tkazishga qaror qilishdi. Ameliyot Kobuldagi xususiy kasalxonalardan birida tekinga o'tkazilgan. Uni ameliyot qilgan doktorga ko'ra, 30 yillik tajribasida bu kabi holatga duch kelmagan. Ilk ameliyotimizga kamida 5 soat ketdi. Shifokorlar tinmay issa qo'shib g'ayrat qilishdi. Burun yo'lini ochishga qodir bo'ldik. Nafas olish imkoni paydo bo'ldi. Payp o'tkazdi. Ertasi kuni kasalxonaga keldi. Ahvolini so'radim. Siliq nafas olayotganini aytdi. Hozir Hidoyatullohning orzusi ro'yobga chiqqan. To'g'risini aytsam, men 3 kecha tush ko'rgandim. Burnim tuzalgan ekan. Hidlashni yoqtiraman. Kashol va gulob hidini yoqtiraman. Hidlashdan charchamay va undan lazzatlanayotgan Hidoyatullohning ikkita tilagi bor edi. Biri Qur'oni Karim hofizi va ikkinchisi burunga ega bo'lish. U hozir ikkala orzusiga ham yetishdi.